Suv to'kib yubormagan odam soat yutib oladi. Ketdi. Стоп, mana qo'yaman. Ух ты! Agarda hozir kimdir to'kib yuborsa nima bo'ladi? Hozir yo'q bu. Oh. Voy, lekin вообще bor-ku, bitta tomchi, bitta tomchi. Вообще. Ko'ramiz endi. Ana. Parvoz. Kulib ketdi, уже o'rtoqlar yutqizdilar. Soatda endi tantanali ravishda Irodaga topshiramiz. O'yinni kim bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz, kommentariyada отметка qilib keting. Bizani kuzatishda davom eting. Aytgancha, smartfonlarni eng zo'r narxda faqatgina openshop.uz saytimizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Charchamanglar.